Azbek hozir qo'ydi, qishki kunida baribir hamma yemlaydi bo'rdoqchilikda. Aytyapman, yana shu bo'kishga kelyapmiz-da. Bo'kish, masalan, bo'kib, bug'doy donni yeb bo'kadi, misolda drobilkaga bo'kadi. Bug'doy donni yeb qaysi birida bo'lsa ham ichini o'tkazib olishga harakatini qilaman. Men, masalan, chorva qo'ylarimni. Ichi yurib ketgan qo'yki yozilib ketadi. Endi shunga men hozir zakaz etdingiz, masalan, ko'proq zakaz ishlatyapmiz. O'sha o'simliklardan bo'lgan deyapsiz-da. Xo'p, endi buni masalan qoni quyuqlashib boshlaydi. Uni ukol-fukollari ham bormi? Qoni suyuqlashib. Qarang aka, bo'kkanda ikki xil bo'kadi. Ichi surilmay qoladi, ichi surilib qoladi. Ichi surilgan paytda o'zi xursand bo'lish kerak, yengilroq o'tadi, o'zi yuriyapti-da, ichi zagasitni ichirib qutulib qolsangiz bo'ladi. Lekin undan oldin ichi kelmay qolsa kuzatsinda, ichi kelmayaptimi qo'ydi. Birinchi o'rinda angliskaya sol deydi, vet aptekada bo'ladi. Angliskiy sol, tuz angliskiy yoki Glauber deb yutizadi. O'sha bitta pachkasini 4 litr yo 3 litr suvga aralashtirib turib 1 litr qilib ichirish kerak. Ichini surib olish kerak. Qo'yni kuzatsangiz, qo'y mana shu silkinib hakkillab turadi-da, haligi yugurgan itni singari hakkillab yurak qisayotgan bo'ladi. Yurak qisayotgan bo'ladi. Qon qo'ysa aytmoq, qon yurak qisayotgan bo'ladi. O'shanda bir yo'l vet aptekadan kofein 20% kofeinimiz bor. Shundan qilib 2-3 gram qo'ylarga. Mol bo'lsa 5-10 gram. 500 kilodan oshiq mol bo'lsa 15 gramgacha terib ostiga qilib qo'yish kerak. O'sha ritmni yuragiga, talchoqlarning yuragini ritmini to'g'rilab beradi. Sal quvvat bo'lib turadi yuragi. Lekin bunda yurak qilsa oddiy bo'kishdan o'lib qolish ham mumkin-da. Birinchi navbatda bo'kkan qo'yda oldidan suvni olish kerak. To'g'ri. Birinchi navbat suvni olish kerak. Hali ko'pchilik suvni qo'yib qo'yadi, suvni ichgandan keyin yana qayta bo'kaveradi. To'g'ri. Bir 2 kun iloji bo'lsa suv bermaslik kerak, to'g'ri? Albatta. Keyin bir hafta iloji bo'lsa yemdan qaytarish kerak qo'yni. Qaytarish kerak. Salomat bo'ling. Rahmat.